Assalomu alaykum. Men uzr ming bor so'rayman. Yana bir narsani aytib qo'yishim kerak. Kun uz nashrida ustidan xizmat tekshiruvi tayinlangan deb yozilgan. Men juda hurmat qilaman ommaviy axborot vositalarini. Ustidan xizmat tekshiruvi tayinlangan emas, ustidan xizmat tekshiruvi uyushtirilgan deb yozilsa, haqiqatga yaqinroq bo'ladi. Chunki tadbirkorni chaqirtirmaslik to'g'risida menga bosim qildirib, keyin uni o'zidan ariza oldirib, chapachasiga uni majburlagan, boshqa qilgan deb soxta ayblovlar qilishga harakat qilishyapti. Mayli, hammasi uchun javobi bor. Berdi bo'lmasa, Alloh muolla. Men aytmoqchi bo'lganim, gapirolmay qolishim mumkin. Chunki bosh prokuratura yozibdi, u xizmat tekshiruvi ketyapti, uni aytgan gaplari xizmat tekshiruvi davomida ko'riladi. Qanday bosh prokuratura ko'riladi? Men bosh prokuraturaning xizmat tekshiruvi o'tkazayotgan xodimlarini mansab vakolatlarini suiiste'mol qilayotganliklari to'g'risida gapirsam, ular xizmat tekshiruvi. Mana gapimni ular tekshirish kerak emas, naoborot, ularni chetlashtirish kerak. Asossiz ravishda mana xonamni asmotor qiladigan, asossiz ravishda fuqarolarni, xodimlarni chaqirib pokazani olishga harakat qilayotganlarni to'xtatsin, bemalol tekshirishsin. Lekin xolisona odamni tekshirsin deb men murojaat qilganman. Bular hozir ikki barobarga odamlarni ko'paytirib, delan tezroq fabrikat qilishga harakat qilishadi. Hammasi haqiqat. Men javobgarlikdan qutulish, boshqa uchun bu murojaatlarni qilmayapman. Men javob beraman. O'sha buni eshitayotgan hamma shuni tushunsin. Qilgan harakatlarimga men javob beraman. U qo'rqqanidan aytayapti deb emas. Ertamana masalan har narsa bo'lishi mumkin. Qamoqqa olish, tergov qilish, boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Men keyin bu gaplarni gapirsam, haqiqatga yaqin bo'lmaydi bu. Ha, bu endi javobgar bo'lyapti, shularni aytayapti degan narsa bu. Men uyushtirishlardan oldin aytayapman. Butun xalq eshitadi buni. Men iltimos qilaman, mani oilamni, aka ukalarimni hamma himoya qilsin. Mani deb ularni tekshiraman, boshqalarni bas qilishsin. Adolat bor, haqqat bor, prezidentimiz bor, shunday adolatli. Mana prezidentga yetib borsin, u kishi himoya qilsin degan ma'noda emas, men chin yurakdan aytayapman, ishonaman bu insonga. Harakatlarim uchun men hammasiga javob beraman. Lekin bunaqa soxta dalillarni to'plashdan hech kimga kerak yo'q. Ertasi sud bor, boshqa bor, boshqa idoralar bor, bular hammasi tekshiriladi. Xato qilganman, hammasiga javob beraman. U uchun chiqarayotganim yo'qman. Bular ham javob berish kerak. Xalqqa qilgan shuncha azoblari boshqasi uchun javob berish kerak. Men kadrovi masalada aytaman devdim. Bu narsalarni ochiq ayta olmayman, hammaga tarqalib ketishim, uni ham aytaman. Qaysi holatlarda qanaqa jinoyatlar sodir qilgan. Hammasi, men yuristman, 20 yil tergovchi bo'lgan odamman. Hamma narsani prokuratura tushunaman. Qo'rqish, boshqa hech nimadan qo'rqmayman. Men prosta sog'ligim yo'q. Xudo ko'rsatmasin, men saxrimga 24 ga ko'tarilgan, qandli diabet borman. Shu kasb bilan orttirganman. Mabodo, chunki yurak urishi ham menda uje sekinlashyapti, boshqa bo'lyapti. Mabodo bir narsa bo'lsa mana, xudodan bu o'lib qolish ham hech nima emas odamlar bunaqa davlatni aytadi. O'shanday bo'lganda ham hamma eshitsin bu narsani. Hammasini sfabrikat qilib, dalshi davom ettirishyapti sfabrikat qilishni. Hammani chaqirib, kim men bilan gaplashgan boshqa. Men aytib qo'yay, qatag'oniylarda ham bunaqa odamlarni ta'qib qilish bo'lmagan. Muhtaram prezidentimiz, ming bor uzr so'rayman, men majburman bu gaplarni gapirishga. O'lib ketsam ham baribir xalq eshityapti buni. Eshitishlarini xohlayman. Bunaqa bespredel, bunaqa bezzakona bosh prokuratura tomonidan hech qachon bo'lmagan. U tirnoq tagidan kir qadashni men ham prokuratura bilaman, yaxshi tushunaman. Bir umr tergov sohasida ishlagan odamman. Shuning uchun hozir gapirishga ham holim bo'lmayapti, chunki bu yerda davolanayapman. Hamma shifokorlar shu yerda. Saxrim tushmayapti. Aytmasam bo'lmaydi bu narsalarni, hamma eshitsa yaxshi bo'ladi. Bular odamni almashtirish joyiga ularni poddashkaga qo'shimcha kuch yuboryapti. Yana o'sha bespredelni davom ettiryapti. Bog'chani asossiz ravishda shahar hokimiga ta'zir o'tkazib, xat berasan, boshqa qilasan deb viloyat
prokurorunun birinci ürün basası ve Kumancan Hasanov ön mertemenge hakim çıktı. Bera uğrayın, tekşir avursun, talan taroş kılgen büyüse, kamaçsın, cevabı kılıçsın. Bana ondan hiç kanakta zavisini cevabı yok. Ben yerde işlegen ben, kanca narsizge üzüm yurdan vergen ben atrafı da, kanca mehnat kılgen ben. Ondan korkma. Lekin davlena başkalar tomonidan böyle yaptı. Bunu tasdiqlashim mümkün. Bularning hammasini xolis ona baholash kerak. Uzr so'rayman ming bor. Men faqat adolat so'rab, hammasini obyektiv ko'rsin deb murojaat qilyapman. Men bilaman bu noto'g'ri. Mansabdor shaxs uchun joyimdan ketayotganim yoki javobgarlikdan qutulish uchun qilinayotgan narsa emas bu. Iltimos hamma o'qiydiganlar tushunsin buni. Chunki erta kech bo'lib qolishi mumkin. Bular menga nisbatan bir narsani uyushtirgandan keyin mana gaplarim uncha xalqqa ham, mana shu rahbariyatimizga ham to'g'ri ta'sir qilmaydi, to'g'ri yetib bormaydi. Hozir men bilaman ma'lumotni, mana shuna qilib administratsiyaga ham shuning uchun hammasini to'g'ri bu tasdiqlanmadi deb chiqishadi. Lekin men aytganlarim fakt. Men yuristman, men tergovchiman. Aytgan gapim uchun javob bera olaman. Hamma narsani asoslari bor. Taqdiman, men uzr, gapirishim sal qiyin bo'lyapti. Mazam yo'qligi uchun. Shuning uchun hamma bilib qo'yishi kerak buni. Muhtaram prezidentimiz shaxsan nazoratga oladi. Menga yaxshilik qilish uchun yo boshqa uchun emas, men o'zimning harakatlarim uchun javob beraman. Undan qutulish uchun bu ishlarni qilayotganim yo'q. Lekin aybdorlar jazosi qolmasligi kerak. Iman shu xizmat tekshiruv o'tkazganda men sabokolat sistema qilganlarni ham jinoiy javobgarlik masalasini ko'rish kerak. Hamma odamlarni olib kirib 8 soatlab ushlab, viloyat prokuraturasidan ham iltimos qilaman, hech qanaqa kameralarni o'chirmasin. Kimlar kirdi, kimlar chiqdi? Abratni tergov qilish kerak ular. Seni kirgizib nima dedi? Nima so'roq qildi? Boshqa qildi? Necha soat? Nimaga seni 10 soat ushlab turdi? Sendan nima talab qildi? Boshqasi ham. Men bularni harakati haqida aytsam, bular batar kuchaytirsa buni. Bu qanday adolatsizlik? Men tushunmadim. Men shularni ham nazoratga olishlari kerakman. Men mehrim baland, juda hurmat qiladiganim, men haqiqatda bilaman, sektor rahbariman. Muhtaram prezidentimizni ham kechirim so'rayman qilgan ishlarim hammasi uchun. Lekin muhtaram prezidentimizni ham administratsiya rahbari Zaynobiddin aka, men faqat shu kishi bilan gaplashaman. Chunki halol, men necha marta qaytarib aytdim. Halol fidoyi O'zbekistonni yaxshi ko'radigan, jonini beradigan, bu yurt uchun hamma narsaga tayyor odam. Necha marta qaytarib aytdim. Prezidentimizni aksini ko'raman shu odamda. Shu odamda adolatli qaror chiqaruvchi. Qolgan hammalari sizni aldashadi. Men qanday ma'lumot kiritishim o'zim ham yaxshi bilaman bu narsani. Bunday bo'lgan ekan, u bo'lgan ekan, men shu uchun aytibdi, boshqa qilibdi. Hali bizni chaqirib, bulardan qaytishni ham ancha talab qilishadi. Yaqinlaringga u bo'ladi, ukangga bu bo'ladi, bu bo'ladi. Tadbirkorlar hammasi uyda, mana yaqinlarim qo'rqib qolishyapti. Nima ta'ziq bu? Hamma tekshiraman, mashinani qayerdan olgansan, uyni qayerdan olgansan, qancha pul ishlagansan. Odamlar katta-katta gassinsalar, boshqalar qilyapti, hech kim surishtirmaydi. Bu ham tadbirkor, 20 yillik tadbirkor. Buncha ta'ziq nima kerak? Menga kerakmi? Chaqirasan, men hammasini aytaman o'zi. Rahmat. Mana assalomu alaykum. Menimcha oxirgi nimamiz bo'lsa kerak, mendagi informatsiyaga ko'ra uje dela qilishni boshlashgan, qidiruv qilinglar, boshqa men qayerda qidiruv qiladi, men qochmagan bo'lsam, otamning uyida o'tiribman, necha marta aytdim shuni. Qishloqdagi uyimda turibman. Xizmatda bo'lmasam, xizmat uyimda emasman. Lekin hammalaringizni birlashishlaringizni so'rayman. Hammalaringiz jinoiy javobgarlikdan qutulish uchun qilgan, o'zicha yolg'on informatsiya bergan, men bergan hamma ma'lumotlar to'pa to'g'ri, hammasi. Faqat sog'lig'im bo'lmayapti, yaxshi gapira olmayapman. Hammasi uyushtirilgan, qayerdagi jinoiy guruhni manfaatini, o'zini xodimini himoya qilish o'rniga hammasini soxtalashtirib, odamlarni olib kirib, pakazani olish. Bu maqsadi bo'lmagan. Kim nima bo'lgan taqdirda ham hammalari tergovni ham xolisona olib borilishiga. Men bosh prokuror haqida gapirganimdan keyin qanday bosh prokuratura meni tergov qilishi mumkin? Birinchi masala. Ikkinchi masala, meni uje chiqmasligimni oldini olish uchun hamma birlashib, delani tezroq tayyorlaylik. Buni
Ovozunun üç rəylik degen nərsə bu. Prezidentimizin müracaat kılaman, Zaynabdin Akaga, mənə heç kim müracaat kılmadı, çünkü müracaatımdan keyin iltimas xolisona körüb çıxılışı, üstdən nazorat kılışı sürəyimi. Lubboy nərsəni sfabrikavat kılış mümkün, xoxlagan nərsəsi. Mən qırqıb gəpirəyətkənim yox. Mən adolat borligigə işonaman, hərəkətim üçün cavab verəmən. İmə okama kılgəndəm, hamma şunu tursun, düşünsün, hiç kim öyləməsin bu qırqanadan hamma tomonga çıxıb yotub dedi. Ularni jinoiy faoliyatiga hech kim baho ham bermadi, kelganlarni noqonuniy harakatiga ham hech kim baho bermayapti. Shundan ma'lum, mana ma'lumotlar bor edi, bu o'zi ma'lumotlar bo'lsa men javob beraman, gap bilishim mumkin. Lekin bular ham javobsiz qolmasligi kerak. Hamma birlashib mana shu narsalarni men mabodo xudo ko'rsatmasin, menga nisbatan biror narsa bo'lgan taqdirda xonun oldida javob berishga tayyorman. Lekin ularni ham javobgarlikdan qutulib qolishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Chunki bu O'zbekistonimizning shoniga ham to'g'ri ish bo'lmaydi. Xohlagan ishini qilib, xohlagan na qonun, na boshqa narsani tushunadiganlarni qonun oldida javobgarligi muqarrar bo'lishi kerak. Qayerda bo'lganimda ham murojaatim davom etadi. Bu narsalarni hamma ko'p muhokamalarni o'qiyapman mana. O'zini ham aybi bor boshqa. Men aybimni itak tan olyapman. Lekin bularga nisbatan biron bir chora ko'rilmayapti. Qanday bo'lishi mumkin bunday adolatsizlik? O'zini odamlardan ariza olib, uyushtirib, xizmat tekshirib, tayinlab, boshqa narsalarni ko'rib, mani el avlodim, aka ukalarim, yaqinlarimga nisbatan qanaqa ta'zir bilsam, birlashib hammalaringizdan yoritib borishlaringizni so'rayman. Rahmat, amin.